Navbatdagi mavzumuz ratsional dinamolar. Quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misolimiz. Kassa nolga teng bo'lishi uchun uning surati nolga teng bo'lishi kerak va mahrasi nolga teng bo'lmasligi kerak. Ya'ni A bo'lib B teng nol, A teng nol va B teng emas nol. Surat nolga teng, mahrasi nolga teng bo'lmasligi kerak. Chunki nolga bo'lish mumkin emas. Suratini nolga tenglaymiz. Bo'ldi. 2x kvadrat minus 5x plus 3 teng 0. Endi o'quvchilar vektor teoremasi bo'yicha ancha tajribaga ega. Shuning uchun biz vektor teoremasidan foydalanamiz. Bu tenglamani bitta ildizi x bir teng 1 ekanini sezish qiyin emas. Chunki 1 ni qo'ysak tenglik bajariladi. 2 minus 5 qo'shib 3 nolga teng. Endi ikkinchi ildizni topish uchun dastlab tenglamani 2 ga bo'lib olamiz. X kvadrat minus 5 taqsim 2. Tenglama ildizlarini ko'paytmasi 3 taqsim 2 ga teng. Ya'ni x1 ni o'rniga 1 qo'yamiz. Bu holda x2 teng 3 taqsim 2. Shunday qilib bu tenglamani ikkita ildizini topdik. Bittasi 1 ga teng, ikkinchisi 3 taqsim 2 ga teng. Bular yechim bo'lishga, ildiz bo'lishga nomzod sonlar. Lekin hozir biz bularni biz berilgan tenglamani ildizi deb ayta olmaymiz. Buning uchun mahrasini tekshirishimiz kerak. Mahras nolga teng bo'lmasa, u holda ular ildiz bo'ladi. Birini qo'yib ko'raylik x o'rniga, mahrasdagi x larning o'rniga. Mana bu yerda 1 minus 1 nolga teng. Demak, mahras nolga teng bo'ldi. Shu sababli x1 ildiz emas. Chunki nol hosil bo'ldi, nolga bo'lishi mumkin emas. Endi ikkinchi ildizni tekshiramiz. 3 taqsim 2. X o'rniga 3 taqsim 2 qo'ysak, bu yerda 15 minus 5 nolga teng emas. 3 taqsim 2 minus 1 nolga teng emas. Demak, berilgan tenglamaning ildizi 3 taqsim 2 ga teng ekan. Mana bu tenglamada ikkinchi tenglama. Dastlab mahrajlarni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Bu yerda ajratilgan holda mana buni quyidagicha ko'paytiruvchi ajratishimiz mumkin. Agar qavsni tashqariga x ni chiqarsak, x minus 2 qoladi. Endi kasrlarning umumiy mahrajini topamiz. Bu x, x minus 2 ga teng. Hop, tenglamani har ikkala qismini x, x minus 2 ga ko'paytiramiz. Bu holda bu yerda x bilan x qisqarib, bu ifodaga x minus 2 ko'paytiriladi. Bu yerda x minus 2 lar qisqarib, suratga x ko'paytiriladi. Bunda esa suratga 1 ko'paytiriladi. Natijada biz quyidagicha tenglamani hosil qilamiz. 3x minus 2 x minus 2 minus 1 ko'paytiruv x teng 1 ko'paytiruv mana bu ifoda 3x plus 4. Qavslarni ochib barcha hadlarni tenglamani chap qismiga o'tkazamiz. 3x kvadrat minus 6x minus 2x plus 4 minus x minus 3x minus 4 teng 0. 3x kvadrat o'zini yozamiz. X qatnashgan hadlar minus 6x bu minus 2x bilan minus 8x minus 9 minus 12 4 minus 4 bilan bir-birini yo'qotadi. Natijada biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Qavsdan tashqariga 3x ni chiqarishimiz mumkin.
yerdan biz x bir teng 0 bunu 0 ga teng desek x 2 teng 4 0 va 4 ildizlarini hosil qildik. Demak, mana bu teylamaning biz 0 va 4 ildizlarini hosil qildik. Endi ularning qaysilari berilgan teylamaning ildizlari bo'ladi? Buning uchun biz mahrajlarni tekshiramiz. Mahrajlar 0 bo'lmasligi kerak. X barabar 0 birinchi ildizda. Bu yerda mahrajlar 0 hosil bo'ladi. Demak, bu ildiz bo'la olmaydi. 4 4 qo'ysak 0 ga teng emas, 0 ga teng emas. Bu yerda ham 0 ga teng emas. Demak, berilgan teylamaning ildizi x = 4 ga teng ekan.